Navoiy shahridan kelgan mijozimiz Instagramdan bizani muntazam kuzatib borar ekanlar. Tavsiya bo'yicha kelganlar. Propan, avtomat коробка, полностью full комплект qilib установка qilib beramiz. Yevropa gaz, Basko 24 ga 4 boshqaruv sistemasi bilan дополнительный klapanlar qo'yilgan. Форсунка sini ham ko'rishinglar mumkin. Rail IG1 2 omli original форсунка, 100 ming kilometr kafolat beriladi. Многоразовый, одноразовый, hammasi идеально bo'lib установка qilib beriladi. Xudo xohlasa, установка dan keyin programmalarni ham shaxsan o'zim qilib beraman. Xo'p, Og'abek, ballonni ko'rsatib yuboraylik. 47 litrli ballon, шумоизоляция qilingan, полностью original armatura, orqa qismlarini ham bitgandan keyin ko'rsatamiz. Taxtalari ham juda ham ровно yopiladi. Xo'p, mashinamizni holati ham juda ham yaxshi ekan. Dokumentlarni ham qilib berdik. Сервисный обслуживания lari 3 yildan 40 ming kilometrgacha сервисный kafolatlarni urib berganmiz. Undan tashqari yagona darchagacha bo'ladigan dokument, испытание, akkreditatsiya hammasi qilib qo'yilgan.